Bo'ldi, qizlar, hozir olib boraman. Bo'ldi, o'rtog'im. Menga qara, to'xta. O'rtog'imga ham bitta qo'y. Qo'y. Maza qilaylik. Hozir. Olman buni. O'rtoq, Tinchligimiz yo'q, sog'ligimiz uchun. Maza qilamiz. Qo'y, ketdik bizlar bilan. Meni unutding a? Sen kimsan? Ha, unutding. Meni hamma unutdi. Men o'sha hamma unutgan vijdon bo'laman. Vijdon? Qalbingni tub tubida borligimni his qildim. Yur. Men senga hozir hayotingni ko'rsataman. Qanaqa hayot? Nima? Men o'ldimmi? Esingsan. Tushunma. Bergan va'dalaringni eslaysanmi? Xatga olib kelding? Uyimmi? Assalomu alaykum. Bolam, kelding bolam. Kelding. Akalyapsan bolam, uncha kech kelding. Uni sal ushalib qoldim, uzr. Erkak yolg'izimsan bolajonim. Sandan boshqa hech kimim yo'q, bilasan. Orzularimiz bor, qancha niyatlarimiz bor. Qara. Qara bechora onangga. Ona, orzularimizdan xabarim bor. Inshaalloh birga umraga boramiz. Hammasi zo'r bo'ladi, menga ishoning. Senga ishonaman bolam. Unutding-a? Bechora onangni qara. Yolg'iz ishonganisan. Yo, san unutding. Qara onangga. Yur, hali davomi bor. Yaxshi, qattim, bunisiga ham. Hop, hop, hop. Bu 600 bilan mana shu tomonga. Nimaga havas qilyapsan? O, gap bo'lishi mumkin emas. Menga olib kelib bering. Adasi, suv. Bismillah. Iloyim, mana shu bolalarimiz baxti kamolni ko'raylik. Aytganingiz kelsin. Ey ahmoq, shunday oilani qadriga yetmading. Sizga yangiligim bor edi. Bu qanaqa? Biz yaqinda ikkita farzandli bo'lamiz. Gap bo'lishi mumkin emas. O'g'lim, endi ikkita ukali bo'lasiz yana. Qani? Egizakli bo'laman-ku. Qanaqa qilib unutdim-a? Ko'rolmaysan bolalaringni. Yur, hali davomi bor.